Kirish joyi mana. Let's fucking go. Birinchi marta bunaqa joylarga kirishi. Parkur? Tushsak o'lar ekanmiz. Nima parkurlar yo'qmi shu? Bolalar, men qanaqadir birovni bazasidaman. Ko'rib qolsam, meni og'zimga bazasini beraveradi. Tepaga chiqib ko'rish kerak. Baribir qiziq bo'ldi. Hammaga qiziq. Go. Yo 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 yo. Yo. Tinchlanamiz, tinchlanamiz. O'lmadik hozircha. Hozircha o'lmadik. Okey, chiqdik biz. Go, go, go. Nonni oxirigacha tiqamiz har doimgidek. Qanday vaziyatga bo'lmasin, nonni oxirigacha tiqish kerak bo'ldi. Go, parkurdan o'tishimiz kerak baribir. Bu bekorga qurilmagan bu parkur. O'tmasak nohaqlik bo'ladi-da bolalar. Okey, biz oxirigacha chiqdik. Oxirida nima bor? Nima bor bu yerda? Menimcha xavf soladigan hech nima yo'q bu yerda. Okey. What the fuck? Stop. Bu yerda spawnlar bor. Lekin nima ishlamayapti? Bolta yangi. Temir bolta. Nima ishlamayapti mana spawnlar? Lekin bu bizga plus. Yo'q, men eng tepasidaman. Mana bu yerda ham nimadir bu. A, u birovlar bazasi ekan. Bu yerga bo'lmaslik kerak aniq. Xo'p. Bu yerda ham sandiq. Ah, yo'q, bu yerda qaranglar go'zalligini. Dahshat joylar bor ekan. U bu yerda. Ikkinchi qavatida nima bor? Bu yerda oddiy sandiq turibdi. Demak, buni ichida nimadir bo'ladi. Ender Pearl bor bizada. Kiramiz, narsalarimizni tiqib qo'yamiz shunicha. Go, bu yerdan ketamiz. Xo'sh, yana qayerga borishimiz kerak? Yana qayerlarni ko'rmadik biza? Ana u tomonga o'tmadik. Go, o'tamiz. Mana bu tumor hozircha umuman bizga kerak emas. Yo'q, nimadir uchib o'tib ketdimi? Nimadir kimdir tepada tushib ketdi. What the fuck? Diamond bolta? Okey, pastga tushib olamiz a. Urganinglar deyman, ko'ryapsizlarmi? Bu yerda nima bor? Yo, what the fuck? Bizga oyoq kiyim kerak. Oyoq kiyim eng bo'lmagani bor ekan, olmaymiz. Menimcha, agarda spawnlar ishlasa, bu yerga aniq kirolmas edim, chunki bu yerda juda zo'r narsalar bor. Demak, bu yerni juda dahshat odamlar qo'riqlashi kerak edi. Lekin hech kim qo'riqlagani yo'q. Bu yaxshi-yu, lekin juda oson bo'lib qolyapti rivojlanishimiz. Yo, what the fuck? Всё, bo'ldi. Bu yerda qilayotgan ishimiz qolmadi. Ketdik. Tepaga chiqishimiz kerak endi biza. Mana bu yoqqa. Okay, go. Unda, okay, go. Uchamiz a. Oh my God, bro. Oh, hell no. Okey, meni qarg'amanglar. Boshqa yo'l bilan chiqa olmas. Yo, what the fuck? Bir baloqa bloklarimni qomatib chiqa oldim. Okey, aldamayman. Uchib chiqdim. Ha, ko'rdinglar o'zinglar ham. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Bu yerda addini qishloq bor. Boya sizlardan bittalar yerga tushib ketdi-da. Ehtiyot bo'linglar. Ana bunaqa joylar yopib yurish kerak. Tushunarlimi? Okey, bu yerda ham hech nima yo'q. Men bu yerda zo'rroq narsa bo'ladi deb o'yladim. Всё, xotinsiz qolding, ukam. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Yotoqxona. Nima? Qiziqarli hech nima yo'qmi bu yerda? Zo'rroq narsalar bo'ladi deb o'yladim osmonda. Osmonda birinchi marta bo'lishim o'zi. Ha, bu yerda o'tirib, quyoshga qarab o'tirayotgan joy ekan. Ozgina o'tirib dam olishimiz ham kerak-ku biza, ha? Bo'ldi. Men o'zimda tashlayman. Hazillar, endi o'zi birinchi marta xilla chiqdim bu yoqqa. Okey, bu osmondagi tepalikda nimalar bor yana biza bilmagan. Nonni baribir oxirigacha chiqish kerak, tushunarlimi? Xotinimni oldiga bor. Nima bor bu yerda? Men nima qiziqarli narsa ko'rganim yo'q hali ham. Yo bu oddiy aholimi? Qaytib tepaga chiqmayman. Братишка lar, тревога, yo'qolinglar bu yerdan. Tez. Mana ikkilov sevgi sevgi o'ynaysizlar. Ничё, ничё, qarg'amaymizda ularni ham ничё. Mana bu yerda nimalar bor? Bu yerda oddiy joy bor ekan. Okey, bu yer sabzavotlar joyi yo'q. Shu yerda tunab qolishga to'g'ri keladi. Xo'p. Стоп, obsidian? Bularda obsidian nima kerak? O'zi osmonda yashasa. Astiklik bilan bu yoqqa o'ta olamiz. Taq, talaq, tuq, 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 tuq. Yahoo! Yahoo! Nima bor bu yerda? Nima, hamma yig'ilayotgan joymi deyman, a? Bolalar, sizlarga bir ikkita narsalarni aytishim kerak. Biz osmonda yashab hech nimaga erishmayapmiz. Tushunarlimi? Kim gapiryapman? O'zi hech kim yo'q. Okey, uxlash vaqti bo'ldi. Menimcha, bu yerda hech kim xavf solmaydi. Birovni uyiga uxlayveraman. Yo, what the fuck? Ikkita yotoqxonaga shuncha odam. Ничё, men ham shu yerda uxlayman. Tur, tur, tur. Okey. 5 kishi uxlaymiz. Eshikni yopinglar. Ah, maza qilib uxladik bolalar. Qochinglar. Ha, menimcha pastga tushayotgan vaqtim bo'ldi. Suv topishimiz kerak pastdan. Past ko'rinmayapti. Qayerda suv bor, qayerda yo'q odam bilmaydi ham. Yo'q, bu yer. Ah, mana suv. Okey. Hozir mana shu yerdan tushsam, aniq suvga yetolmayman. Shuning uchun bu yoqdan tushamiz. Xo'p, bu yerdan tushsam, suvmi mana bu yerdan? Let's fucking go. Okey, suv. Yes, go. But yaxshiyam boyagi tumor bilan sakramanman, o'lib ketayotganman. Endi biz yana qayerlarga borishimiz kerak? Butun jahonga borib chiqyapmiz bizlar. Bir tunni o'rmonga o'tkazsak, bittasini osmonga o'tkazamiz. What the fuck? Yo'q, bu yoqqa bormayman qaytib. Hech nima yo'q ekan uni tepaligida. Shuning uchun mana bu botqoqlikka kiraman yana. Botqoqlik eng yomon joylardan biri. Suzishni qaranglar. Yo, what the fuck? Suzishga bo'lganman-ku men. Suzish bo'yicha jahon chempionatiga borish kerak. Bu personajim. Oh shit, ilon. Bular ilonlar ham bor ekan. O'zi indamayotgan ilonmi yoki o'zi meni bechara kuddimi? Чё? Ilonlarga yaqinlashmaslik kerak, zaharli deb eshitganman. G'alati qo'ziqorin ekan, ничё zo'r. Yana qayerlar bor biza ko'rmagan. Ketaveraylikchi. Hozircha hammasi yaxshi. Bunaqa tabiat menga yoqadi. Oddiy tabiat o'zimiz tabiatga o'xshaydi. Xo'p, bolalar, biza qanaqadir binafsha joyga kelib qoldik. Yo'q, binafsha joy ham bormi bu yerda hali? What the fuck? Ha, binafsha aralar bir balolar ekan. Yaxshi, yomon emas. Chiroyli joylar ekan. Menga juda yoqdi shunaqa joylar. Yana binafsha joylarni yaxshi ko'radi o'ylamanglar, endi binafsha ekanmi joy? Yo'q, mana bu daraxtni. Biza rivojlanish uchun yaxshi joy topib, o'sha yerga chodirlarimizni qo'yib, o'sha yerga rivojlanib olishimiz kerak. Chodir qo'yishga yaxshiroq joy topishimiz kerak degani bu. Yo'q, mana bunday kattakon joy. Qaytib qolmadikmi bu yoq joyimiz? What the fuck, bu aniq uyurim. What the fuck, bu aniq uyurim. Yo'q, hammasi bir xilmikan? Ha, biza sayohatimizni davom ettiramiz. Nonni oxirigacha qilib albatta. What the fuck? What the fuck? Yo, yo, what the fuck? China. Men Chinaga kelib qoldim. Bro, mana shu teshikdan chiqqanimizdan keyin bizni China kutib oladi. Oh shit, what the fuck? What the, birodarlar, tinchlik istab kelganmiz bu yoqqa. Ana uniki tinchlikni umumiy oldiga shiram bor. Ichim nafasimga qaytib ketdi. Nafasim ichimga qaytib ketdi. Am ничё oldiga yaqinlashmayman. Bunaqa narsalardan men umuman yiroqman. Men umuman olishga qarshiman. Oldimga bitta zombi olib kelib qo'yinglar, ничё olishib beraman sizlar uchun. Lekin mana bu yerga aniq kirib ko'raman, men nima bor ekan. Lekin ichida meni o'ldirayotgan narsalar bo'lsa, bu yerda o'zi zina bor ekan, bolalar. Nima bo'ylab mana bu eshikdan kirishimiz kerak ekan. Hello, hello. Mehmon kutmayotgandinglarmi? Birodarlar, men yangiman bu yerda. Ozgina odob saqlab, nima mana bu? Odob saqlab yuraman. Kir qilmayman hech joyini. Yaxshi oiladan chiqqanman. Men bu yerda qorong'u demoqchi edim, balkon. What the fuck? O'sha dragon bilan biz jang qilsak, mana bu yondagi sandiqlar ochib olamiz. Lekin menga umuman kerak emas. Yana qayerlar bor? Bu yerga ismimizni tiqamiz. It topsak, ismini shunaqa qo'yamiz. Nima deb ism qo'ysak bo'ladi? Itimizga mana buni ism desa bo'ladi. Itimizni ismi Mushuk bo'ladi. Mechidi, mechidi bu yerda eshitib yo'q edi-ku. Pastga tushib olishim kerak endi. Suv bilan tushishga ko'zim yetmaydi. Lekin baribir tushishga to'g'ri keladi. Lekin mana bir dragon ham bor. Yo, suv bilan tushishga to'g'ri keladi baribir. O'rganinglar deyman. U qaytib bunaqa chaynalarga kelmayman. Dragonni ham olib o'tmaymiz. Dragonni o'ldirgim kelmaydi. Bunaqa dragonlar bo'lmasam bitta удар imga urib qoladi-yu. Просто rahmim keladi dragonlarga, tushunyapsizlarmi? Unaqa qo'rqoq deb o'ylamanglar. Xo'p, mana bu tepalikka nima bor ekan? Tepalikdan o'tishimiz kerak biz yangi joylar ko'rishimiz uchun. Bu tomonlarda nima bor? Hozircha qiziqarli narsalar chiqmayapti. Chunki qiziqarli narsalarning hammasi o'tib ketdi. O, kech bo'lyapti, bola, kech bo'lyapti. O'zimizga bitta baza qurib olishimiz kerak. O, mana shu daraxt tagiga. Juda yaxshi taxtalarimiz yo'q ekan. Okey, mana shu taxtani yorib ketamiz. Yo, bismillah. Uxla, uxla. Uxla. Hech bo'la. Yulduz chiqyapti. Oyam chiqadi hozir. Uxla, yo, uxla. Uxlashni 2000 yo'q yo'q. Okey. 2042-kun meni kutib oldi. Nechinchi kunligini ham bilmayman. A, bu yerga yaqinlashmaslik kerak. Men ichidan ruh chiqadi bunaqa joylarni. Keyin uni urib ham bo'lmaydi. Faqat biz ham urib. Shuning uchun men yaqinlashmaslik kerak unaqa joylarga. What the fuck? Bola, bola. Yangi joylar topdim men. Yana yangi joy. Qiziqarli joylar. What the fuck? Osmondagi joylar. Yo'q, yo'q, buni sayyoralar deb ataymiz, bolalar. Yerdagi sayyoralar. Yo, pastda ham nimadir bu? Oh, shit. Pillagerlar makoni. Pillagerlarni qasri bor ekan pastda. Yo, juda kichkinagina-yu, lekin borib ko'rishga arziydi. Jang qilamiz. O'zi qo'lim qichib turuvdi. Dragonni urmaganimga endi bular urishim kerak. Ke, bitta, bitta, ot. Inni o'zingdan ko'r. Ma basharingga yo'g'im. Seni xotiningni ham o'ldiraman. E, dadangni ko'rging kelib qoldimi sen? Tfu! Qani, dugonalaring bormi? Chaqir. Qani, mana bu yerga ham tualetgamisizlar? Qani dugonalar? Ye. Basharingga yo'q. Sen meni jonimni olyapti. E, mana kimnidir ovoz chiqyapti. Ikkinchi qavatdan. Hamma do'stlaring basharasiga tuplab bo'ldi. Endi sen navbating, братишка. Tfu! Hech nimaga arzimaysizlar, e. Bazasiga ham hech nima yo'q ekan. Qashshoq-ku bular. Lekin chiroyli baza ekan-u. Tepaga chiqamiz. Mana bu yerdagi sayyoralarga borib ko'rishimiz kerak. Har bitta narsaga nom qo'yish yaxshi ekan. Sen basharingga oyog'im. Ya, sen qalbingga urayotgan? Ya, dugonang ham bor ekan-ku sen. Yopishma menga. Ha, oddiy joylar ekan uni tepasida. Bu chiqib tushamiz shart emas. Oddiy daraxtlar bor ekan. Biz mana shu to'g'ri ketaveramiz. Endi nimalar bor ekan, juda qiziqib ketyapman. Let's fucking go! Oh, biza yangi joylarni kashf qilishga yana bir bor keldik.